Sabab nima? Yiqilganingda qo'lingda hech narsa kelmasligini ko'rib bilib turishmi, a? Sabab nima? Hamma sandan yuzini bursa, o'zing bircha yana jim bo'lib qolib ketishingmi? Bu falokatdan ketishga topilmaydi iloj. Uyda farzand kasal, bu yoqda ko'chada san qorin och. Hatto ota ona achinmayapti holingga. 20dan o'tib, qara, bir pasda ham oqardi soch. Xudo sinov beradi, mayli, boriga shukur. Ammo nega kelyapti bu balo boshimga ketma ket? Qani agarda o'z qo'limda bo'lganida tanlov, qani agarda so'rashganida manga darding yet. Qiyin bo'lyapti ko'nimda yashash, qiyin bo'lyapti hatto nafas olishim. Nega hech kimda yo'q manga o'xshash? O'zimga yoqmayapti hatto nolishim. Xudo chaqirsang, yoningga borar edim. Faqat o'ylayman, o'lim olib ketadi. Shu yo'lga kelishim o'zim bilar edim. Sinov berma, iltimos.